Afg'oniston rasmiy nomi esa Afg'oniston Islom Respublikasi deb atalgan davlat dunyoning 37-o'rindagi aholiga ega davlat hisoblanadi. Aholisi esa Afg'oniston statistikasi bo'yicha 2019-yilda 33 million, Birlashgan Millatlar Tashkiloti bo'yicha esa 38 milliondan ortiq deyilgan. Maydoni esa 652230 kilometr kvadratni tashkil etadi. Ushbu davlat Janubiy Osiyoda quruqlik bilan o'ralgan davlat bo'lib, chegaradosh davlatlari Tojikiston, Turkmaniston, O'zbekiston, Eron, Pokiston va Xitoy. Poytaxt shahri esa Qobul shahri. Davlatning aholisi afg'on yoki afg'onistonlik deb ataladi. Afg'oniston Osiyoda anor yetishtirish bo'yicha juda mashhur hisoblanadi. Qobul shahri Afg'onistonning poytaxti hisoblanib, eng katta shahri hamdir va 4 milliondan oshiq aholiga ega. Qishloq xo'jaligi Afg'oniston uchun bosh asosiy daromad manbai hisoblanadi. Asosiy qishloq mahsulotlari afyun, bug'doy, mevalar, quritilgan mevalar, gazlama, qo'y juni, qo'y go'shti va ko'k nor. Shuningdek, tabiiy boyliklardan tabiiy gaz va neftga boydir. Afg'onlarning milliy o'yini bo'zkash deb nomlanadi. Ushbu o'yin o'zimizdagi ko'pkari o'yiniga o'xshash bo'lib, ikki jamoadagi o'yinchilar otni haydayotgan vaqtda echkini ushlashga harakat qilishadi. Ushbu o'yinni asrlar mobaynida o'ynab kelishadi va anchagina qiyin sportdir. Afg'oniston 1919-yil 19-avgustda mustaqil davlat bo'lgan. Afg'onlar Britaniya bilan 3 marta urush olib borishgan. So'ngra esa o'zlarini mustaqil etib belgilashgan. Afg'onlar to'g'ridan-to'g'ri Britaniya tomonidan boshqarilmagan, ammo Britaniya afg'onlarning xorijiy aloqalariga ta'sir o'tkazgan. Afg'oniston davlati oxirgi 10 yilliklar mobaynida har qanday davlatdan ko'ra ko'proq yangiliklarda aytilgan davlat bo'ldi. Afg'onlar Yangi yil bayramini 21 mart kuni nishonlashadi. Ushbu sanada minglab afg'onlar Mazar-i-Sharif shahrida to'planishadi. Shahar markazida esa Ko'k masjid yoki Hazrat Ali masjidi deb nomlangan ziyoratgohda to'planib nishonlashadi. Afg'on millati elektrdan foydalanish ko'rsatkichi dunyodagi eng past ko'rsatkichli davlatlardan biri hisoblanadi. Shunga qaramay 22 million afg'on xalqi mobil telefonga egalik qiladi va foydalanadi. Internetdan foydalanish esa aholining 10%ga to'g'ri keladi. Afg'onlar odatda har payshanba kunlari Hirot shahrida Sheriyat kechasini nishonlashadi. Turli yosh qatlam vakillari yig'ilib, zamonaviy va qadimiy she'rlarni aytib, turli ovqatlar bilan bezalgan dasturxondan nishonlashadi. Aleksandr Makedonskiy Hirot shahrini eradan avval 330-yilda qo'lga kiritgan bo'lgan va maqbara qurdirgan. Shuningdek, Aleksandrning Afg'onistonning Balk viloyatida bir jonon ayoldan o'g'li bor bo'lgan. Mamlakatdagi barcha trenajyor zallarida Arnold Schwarzeneggerning rasmi mavjud. Afg'onlar Schwarzeneggerni g'irt afg'onga o'xshaydi deyisharmish. Dunyoning eng katta ikkita Buddha haykali birinchi bor Afg'onistonda qurilgan bo'lgan. 2001-yilda esa Taliban tomonidan vayron qilib tashlangan. Dunyoning eng birinchi yog'li suratlar Afg'onistonning Bamiyan hududining g'oridan eradan avval 650-yilda chizilgan ekan. Butun Afg'oniston bo'ylab faqat bittagina yahudiy inson yashaydi. Uning ismi Zablon Sementev bo'lib, restoran egasi va afg'on gilam savdo-sotig'i bilan shug'ullanadi. 2013-yilda Afg'onistonda afyun deb nomlangan o'simlik yetishtirish AQShning hujumidan avvalgi davr bilan taqqoslansa 300%ga oshgan. Ushbu o'simlikdan narkotik meditsina preparatlarini tayyorlashda ishlatiladi. Shuningdek, davlat dunyoning eng katta giyohvand modda yetishtiruvchi davlati bo'lgan. Afg'oniston ko'p yillar mobaynida urush sahnalari yuz bergan davlat bo'lib, tashqi davlat harbiy kuchlari ostida turgan. Jumladan, sovetlar, britaniyaliklar, mo'g'ullar, arablar, Aleksandr Makedonskiy va yaqin kelajakdan boshlab
G'arb harbiy kuchlari ostida hisoblanadi. Mamlakatda eng birinchi odamzod vakillarining ko'payishi kamida 50 ming yil avval boshlangan ekan. Arab musulmonlari islom dinini Afg'onistonda 642 yillarda yoyishgan. Arab bosqinidan avval buddizm va zardoshtiylik dini bor bo'lgan. Chingizxon va uning mo'g'ul bosqinchilari Afg'oniston hududlariga 1219 yillarda hujum qilib egallagan. Ahmad Shoh Durroniy, shuningdek millat otasi deb atalgan tarixiy shaxs, oxirgi Afg'on imperiyasini 1747 yilda tashkil toptirgan. U davlatni boshqa kinyazliklar va tobeliklardan ajratib, bitta qirollikka aylantirgan. 1772 yilda Ahmad Shoh Durroniy o'limidan so'ng o'g'li Temur Shoh hukmronlik qilgan. 1776 yilda esa u Afg'oniston poytaxtini Qandahordan Qobulga o'zgartirgan. 1992 yildan 1996 yilgacha davlatda fuqarolar urushi yuz bergan bo'lib, mujohidlar urushi vaqtida kamida 50 ming odam halok bo'lgan. Taliban, ya'ni Afg'onistondagi Quyosh islomiy fundamental siyosiy harakat degan tashkilot butun davlatni 96 yildan 2001 yilgacha salkam 5 yil boshqarishgan. Talibonning ushbu boshqaruvi vaqtida qiz bolalar maktabga borishga ruxsat berilmagan. 2004 yilda Hamid Karzai birinchi bor mamlakatda demokratik saylangan prezident bo'ldi. 2001 yilda sentyabrda AQShga uyushtirilgan Al-Qoida kuchlari yetakchisi Usama bin Laden tomonidan boshqarilgan terroristik harakatlardan so'ng AQSh va Britaniya harbiy kuchlari tezda Afg'onistonning asosiy shaharlari, jumladan Qobulga ham Taliban harakatlariga qarshi hujum uyushtirgan. Pashto tili mamlakatdagi ikki rasmiy tildan biri bo'lib, Zohir Shoh hukmronligi davrida milliy til sifatida belgilangan. Keyingi ikkinchi rasmiy tili esa Dari tili bo'lib, hukumat ishlarida va biznes maqsadlarida ishlatiladi. O'zbek tilidan esa aholining 11% foydalanadi. Mamlakat aholisining 48% pashto tilida so'zlashadi, 77% esa Dari tilida so'zlashadi. Afg'onistonda islomning muqaddas kuni bo'lgan juma kunida ko'pchilik do'konlar va biznes tijoratlari yopiladi. Ramazon oyi vaqtida roza tutish va namoz o'qish majburiy hisoblanadi. Ba'zi xorijiy xalqlar va sog'lig'ida muammosi borlar bundan mustasno. Ammo ular ham baribir roza tutmagani bilan jamoat joyida ovqatlanish, saqich chaynash va sigaret chekish taqiqlangan. Ramazon oyi vaqtida ish vaqti 6 soatgacha kamaytiriladi. Afg'on xalqi musulmon bo'lganligi uchun odatda cho'chqa go'shti yemaydi va alkogol mahsulotlarini ham ichmaydi. Oila Afg'oniston uchun muqaddas hisoblanib, erkaklar boshchi hisoblanib pul topishga mas'ul bo'lib, ayollar esa uyda qolib, uy bekachilik ishlarini bajarishadi. Shunga qaramay, hozirgi zamonaviy Afg'onistonda ba'zi ayollar ham shaharlarda kasb egallab ishlayotganini bilish mumkin. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, aholining 50% 15 yoshga kirib turmush qurgan. 30% aholi esa 18 yoshga kirib oila qurishadi. Mehmondorchilik mamlakatda yuqori sezilarli rol o'ynaydigan madaniyat hisoblanadi. Har qanday mehmonni katta hurmat bilan kutib olishib, boricha bor bo'lgan narsalari bilan siylashadi. Ayollar ijtimoiy jamiyatda katta hurmat qilinadi. Ammo nikohdan o'tgan yoki yaqin qarindoshchiligi bo'lmasa, erkaklar bilan aralash-quralash bo'lib ketishmaydi. Shuningdek, ayollar o'z tanasini ko'rsatmaydigan darajada kiyinishadi. G'arb kiyimlari va tarrang turadigan kiyinishlar jamiyatda qabul qilinmaydi. Ayollarning hijob kiyishi esa tavsiya qilinadi. Erkaklar va ayollar o'rtasidagi to'g'ridan-to'g'ri ko'z bilan muloqot qilish qabul qilinmaydigan jarayon hisoblanib, oldi olinishi shartdir. Yaqin yillar mobaynida 2.6 million afg'onliklar o'z yurtini tashlab ketishgan va boshqa davlatlardan qo'nim topishgan.
qo'l berib ko'rishish asosiy salomlashish hisoblanadi. Ba'zi odamlar esa qo'lini ko'ksiga qo'yib ta'zim qilishni ham afzal ko'radilar. Ammo erkaklar va ayollar o'rtasida qo'l berib ko'rishish odatiy hisoblanmaydi va iloji boricha oldini olishadi. Mehmondorchilik vaqtlarida esa qo'llaridan kelgancha yaxshi xizmat ko'rsatishga harakat qilishadi va mehmonning idishi tugab qolaversa, tezda mezbon e'tibor berib to'ldirishga urinadi. Turmush qurish afg'on xalqining muhim elementlaridan hisoblanadi. Ajralish esa juda kamyob bo'lib, jamiyatda uncha ma'qullanmaydi. Ko'p xotinlik Afg'onistonda ruxsat berilgan, ammo baribir kamyob hisoblanadi. Ko'pchilik oila qurilishi asosan qarindosh urug'lar orasidan ham tanlanadi. Nikoh to'ylari asosan 3 kunlik ziyofatlarda amalga oshiriladi. To'ydan so'ng oilani ota-onalik oilalari bilan yashashga undashadi. Hamma majbur qilinmaydi. Moliyaviy nuqtai nazardan xohlasa, farzandlar ajratilgan holda yoki ota-onasi va jigarlari bilan yashashlari mumkin. Savodxonlik darajasi Afg'onistonda 38.2% ni tashkil etadi. Eng kamida 9 million aholi yozishni va o'qishni bilmaydi. O'rtacha yashash davomiyligi esa 52 yoshni tashkil etadi. Afg'on gilamlari dunyo bo'ylab juda ham mashhur hisoblanadi. Afg'on xalqi Bollywood filmlarini va musiqalarini tinglashni va tomosha qilishni yaxshi ko'rishadi. Hatto bir qancha Bollywoodning mashhur aktyorlarining ajdodlari ildizi Afg'onistonlik bo'lishgan. Jumladan Salman Xon, Saif Ali Xon, Shohrux Xon, Amir Xon va boshqalar.